Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan mikrosubot haqidagi darslarimiz davom ettirgan holda uning keyingi bo'limi, bloklist bo'limini o'rganib chiqamiz. Videoni boshlashdan avval yana bir bor eslatib o'taman. Mikrosubot haqidagi video darslarimiz bir necha qismlardan iborat bo'lganligi uchun keyingi videolarni o'tkazib yubormaslikka harakat qiling. Buning uchun esa kanalga obuna bo'lib qo'ying. Oxirida video manfaatli bo'lgan bo'lsa, like bosib qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar degan umiddaman. Savollaringiz bo'lsa, komment yozib qoldirsangiz bo'ladi albatta. Bo'lmasa ishni boshladik. Botga kiramiz va sizlar bilan mana shu bo'limni o'rganib chiqamiz. Bugun sizlar bilan bloklist bo'limini buni albatta tarjimadan foydalangan holda o'rganib chiqamiz. Mesozobotning bloklist bo'limini tarjimasi o'zgartirilgan, ya'ni tushunishga ancha soddalashtirilgan qo'shimchalar kiritilib, shuni aytib o'tishim kerak. Xo'p, umuman olganda bloklist bo'limi nima haqida? Bloklist bo'limida nimalar qilsa bo'ladi? Ahmoqona savollarni to'xtatish, har xil narsalarni, so'zlarni, elementlarni, emoji, stiker va hokazo fayllarni istagan narsangizni bloklab chiqsangiz bo'ladi. Bu orqali keling endi uning administrator buyruqlarini birin-ketin ko'rib chiqamiz. Birinchi buyruq add blocklist buyrug'i. Bu orqali blok qilish kerak bo'lgan so'zni kiritamiz va bloklaymiz o'sha narsani. Agar biz butun boshli jumlani bloklamoqchi bo'lsak, ya'ni bir nechta so'zlarni bloklashimiz kerak bo'lsa, uni qo'shtirnoq ichiga olishimiz kerak bo'ladi. Keling endi buni sinab ko'ramiz. Buyruqni nusxalab olaman, yozib o'tirmaslik uchun. Guruhga o'tamiz va buyruqni kiritib, bu yerga blok qilmoqchi bo'lgan so'zimizni kiritamiz yoki belgini qandaydir. Bu yerga keling hey deb kiritamiz. Mana ko'rib turganingizdek, bu yerda aytyaptiki, tesrasi botga bir bloklangan filtr sifatida qo'shildi. Hey. Yaxshi. Endi bir nechta so'zlarni yoki bir nechta gaplarni bloklamoqchi bo'lsak, ularni qo'shtirnoq ichiga olishimiz kerak bo'ladi. Yana mana shu buyruqni kiritganimizdan keyin qo'shtirnoq ichiga olamiz. O'sha narsani, masalan, hey qalaysan deymiz. Mana ko'rganingizdek, bu yerda butun boshli jumla kiritildi bu yerga. Ikkita so'z birdaniga kiritildi. Yaxshi, endi keyingi buyruqni ko'ramiz. Remove blocklist bu degan remove blocklist, ya'ni hozir kiritganlarimizni bekor qilsak bo'ladi bu orqali. Keling buni ham sinab ko'ramiz. Bu yerdagi add so'zini o'chirib tashlayman va remove'ni kiritaman va hey'ni kiritib, hey'ni o'chirib ko'ramiz. Hey'ni kiritib ko'raman. Mana men endi hey'ni qora ro'yxatda saqlamayman deyapti. Yaxshi. Endi keyingisi unblocklist all. Xo'p. Bu narsa guruhdagi barcha bloklangan elementlarni bekor qilish. Bu ishni faqat guruh yaratuvchisi, ya'ni guruhning egasi qila oladi. Buni ko'rsatishdan avval mana buni ko'rsatib o'tishim kerak, ya'ni blocklist buyrug'ini. Bu narsa blocklist buyrug'i guruhdagi barcha bloklangan elementlarni, so'zlarni ko'rsatadi sizga. Buning uchun o'sha buyruqni kiritishning o'zi yetarli. Mana bu yerdagi rmni o'chirib tashlasak bo'lgani mana. Bu yerda hey degani bor ekan. Biz bir pas oldin heyni o'chirib tashlagan edik mana. Hey qalaysan qoldi, demak. Mana shu hey qalaysan ham o'chib ketadi hozir. Biz o'sha rmni blocklist all o'chiradigan tanlaydigan bo'lsak buyruqni ko'rib olaman qandayligini. Ha, unblocklist all ekan. Yaxshi. Kiritamiz demak. Bu yoqqa yozamiz. Yuboramiz. Mana haqiqatdan ham tesrasi bot ichida qora ro'yxatning hammasini to'xtatmoqchimisiz, ushbu amalni ortga qaytarib bo'lmaydi deyapti. Demak, agar hamma blocklistlarimizni o'chirib tashlamoqchi bo'lsak, bu yerga qora ro'yxatni o'chirishni bosamiz. Agar o'chirmoqchi bo'lmasak, bekor qilishni tanlasak ham bo'ladi. Keling o'chirib ko'ramiz. Chatda
Chatdagi qora ro'yxatdagilar tozalandi. Yaxshi, endi keyingi buyrug'imiz. Xo'p, blocklist delete buyrug'i. Undan avval mana bu bor ekan, blocklist mod buyrug'i. Bun orqali kimdir blok qilingan so'zni yoki elementni aytganda bot bajarish kerak bo'lgan harakatni tanlashimiz kerak bo'ladi. Ya'ni kimdir haqoratli so'zni ishlatsa, unga nisbatan yoki haqoratli so'zlama umuman bloklangan so'zni yoki elementni ishlatsa, unga nisbatan qo'llanadigan jazo turini belgilab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Masalan, varin qilib ko'ramiz biz. Keling, shuni sinab ko'ramiz. Guruhga kiramiz. Va sinab ko'ramiz. Varin qilamiz. Tesosu butdagi qora ro'yxatlar chorasi varinga yangilandi. Qora ro'yxatdagi so'zlardan birini ishlatgan foydalanuvchi bu xabarlarni endi foydalanuvchi xabarlari o'chiriladi. O'zlariga nisbatan esa varnet chorasi qo'llaniladi. Yaxshi. Endi biz yuqorida hammasini o'chirib tashlaganimiz uchun boshqatdan saqlab olishimiz kerak bo'ladi bloklist uchun qandaydir bloklangan so'zni kiritamiz. Keling yana hey'ni kiritamiz. Kiritdik mana. Endi buni narga akkauntimga o'tib tekshirib ko'rsatib yozib beraman. Kiritdik mana. Kirganimizdan so'ng keling endi bu yerdan hey deb yozib ko'raman mana. Hey dedim. Oxti o'chib ketib qoldi. Demak, bu yerda ogohlantirish soni 3 ta yetgan ekan akkauntimda. Desh yaxshi. Mana ko'rganingizdek bu yerda xabar o'chib ketdi, aytilgandek bu yerda. Va bu yerda ko'rsatyaptiki, qora ro'yxat bilan mos tushgani uchun ko'rilgan avtomatik chora debdi, yaxshi. Endi keyingisi bu blocklist delete. Bu odatda yoqilgan bo'ladi, ya'ni o'sha bloklangan elementni yoki so'zni nimanidir bloklangan narsani ishlatganda o'sha foydalanuvchining xabari o'chib ketadi. Buni o'chirib qo'yish uchun esa no yoki off yoqish uchun esa if yoki yes yoki onni tanlashimiz kerak bo'ladi. Odatda bu yoqilgan bo'ladi. Xo'sh, bizning guruhimizda yoqilgan bo'lgani uchun hozir mana bu bloklangan so'zni ishlatganim uchun, ya'ni hey'ni ishlatganim uchun avtomatik tarzda o'chib ketdi. Agar buni hey'ni o'ch, mana shunday hey kabi bloklangan elementlarni, so'zlarni o'chib ketishini istamasangiz, off qilib qo'ysangiz bo'ladi. Buni ko'rsatib o'tirish shart emas menimcha. Xo'p, keyingisi set blocklist reason, ya'ni foydalanuvchilarni ogohlantirish uchun standart bloklash sababini o'rnatish kerak bo'ladi. Bu narsa mana bu yerda chiqib turgan narsani o'zgartiradi. Yana mana bu yerda aytyaptiki, qora ro'yxat bilan mos tushgani uchun ko'rsatilgan avtomatik chora. Xuddi mana shu narsani o'zgartiradi. Xo'sh, buni ham kiritib ko'ramiz. Xo'sh. Bu yoqqa set kiritamiz. Xo'p, mana. Keling, o'zgartiramiz siz qora ro'yxatga kiritilgan so'zlardan birini ishlatdingiz mana. Xo'sh, buyruqni noto'g'ri kiritdim shekilli. Keling, buni nusxalab yozamiz. Nusxalaymiz. Kiritamiz va buni yozib o'tirmaslik uchun nusxalab olaman buni ham. Qo'yamiz va yuboramiz. Mana ko'rib turganingizdek, o'zgardi. Qora ro'yxatning asl sababi quyidagicha sozlangan. Siz qora ro'yxatga kiritilgan so'zlardan birini ishlatdingiz, yaxshi. Endi mana bu yerdagi o'zgarib turadi. Qora ro'yxat bilan mos tushgani uchun ko'rsatilgan avtomatik chora. Yaxshi. Buni endi yana bir tekshirib ko'ramiz. Buning uchun esa narga akkauntimni blokdan chiqarib, yana guruhga qo'shib olishim kerak bo'ladi. Xo'p. Bloklangan ro'yxatga kirib, bu yerdan o'chib tashlayman. Yaxshi. Endi link kerak bo'ladi bizga.
Bunu men bir yerden alsam bo'ladi. Quruqtiri nusxalaymiz. Va nar tarafga o'tamiz. Quruqni sirab shunchaki yuborib. Quruqni qo'shib olaman. Yaxshi qo'shib oldim. Endi bu yerdan o'chirib tashlasam ham bo'ladi. Xo'p. Endi keling yana bir hey deb ko'ramiz. Mana ogohlantirish berildi va xabar o'chirib tashlandi. Mana bu yerga e'tibor berishingiz so'rayman. Sababiga siz qor ro'yxatga kiritilgan so'zlardan birini ishlatdingiz deyapti endi. Biz kiritilgan sababni ko'rsatyapti. Ko'rib turganingizdek. Yaxshi. Ogohlantirishni olib tashlayman endi, shart emas. Xo'p, endi esa xuddi shu narsani aksini qiladigan buyrug'asi reset blocklist listen. Bu narsa yana avvalgi holiga qaytaradi biz kiritgan sababni. Buni ishlatish shart emas endi menimcha. Buni tushundingiz, standart sababga qaytaradi. Xo'p, mana bu yerda maslahat ham berilgan. Buni esa biz hozir blocklist buyruqlarini misollarida ko'rib chiqamiz. Keling, buni uchun esa mana bu yerdagi ko'k yozuv ustiga bosamiz, ya'ni blocklist command examples degan joyga o'tamiz. Xo'p, mana blocklist buyruqlariga misollar. Xo'p, birinchisi esa bloklash rejimini o'rnatish, bloklangan so'zni yoki belgini ishlatgan foydalanuvchilarni avtomatik ravishda ogohlantirish. Blocklist mod varn. Buni ishlatib ko'rdik, varn kiritib ko'rdik. Xo'p, bitta filter, ya'ni bloklangan so'z yoki belgi uchun bloklash rejimini bekor qilish. Birinchi rasmda ko'rsatilgan, debdi mana. Bu degan foydalanuvchilar bloklash rejimini harakati o'rniga 6 soat davomida yoza olmaydi. Bu narsa avtomatik tarzda jazoani o'rniga ishlatsak bo'ladi, masalan. Keling, buni ham sinab ko'ramiz. Xo'p, bu narsani alohida olaman. Ustiga bosib turib, maqsam o'zi nusxalanadi. Mana ko'rdingiz. Yaxshi, endi guruhga o'tamiz. Sinab ko'ramiz. Biz hozir hayni kiritgan bo'lsak, endi boshqa narsani kiritib sinab ko'ramiz. Xo'sh, add block listni bosamiz. Uchtasini kiritamiz. Yaxshisi va deylik, nimadir o'rniga so'z bo'lsin. Va bu yerga nega va deymiz? Va mana bunday to'lqinli xalos ichiga biz jazo turini kiritishimiz kerak bo'ladi. Varin qilamiz buni ham. Yoki bo'lmasa rasmda ko'rsatilgandek timute qilsak ham bo'ladi. Timute 1 minut. Buning esa 1m qilamiz mana. Kiritdik kesir subotga. Kiritildi va endi buni sinab ko'ramiz. Nar guruh akkauntga o'tamiz va bu yerga va deb yozamiz. Mana ko'rganingizdek, bu yerda avtomatik tarzda 1 daqiqaga meni yozish huquqimdan mahrum qildi. Taqiladi. Va nega va dedi sababiga. Bu juda ham oddiy edi. Xuddi shunday qilib boshqa narsani ham kiritib chiqsak bo'ladi. Masalan, ya'ni bu yerda e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa shuki, har bitta bloklamoqchi bo'lgan so'zimiz yoki element uchun alohida mana shunday to'lqinli xalos ichiga jazo turini kiritib chiqsak bo'ladi. Yaxshi, endi esa keyingi misolni ko'ramiz. Bu yerda keyingi misolimiz esa bosh bloklanganlar ro'yxatida to'liq jumlani qo'shish. Buni ham ko'rib chiqdik. Buning uchun qo'sh tirnoqlardan foydalanish kerak edi. Buni endi ko'rmasak ham bo'ladi va keyingisi qavs ichiga kiritish orqali bir qancha elementlarni birdaniga bloklash. Keling, shuni ko'rib chiqamiz. Masalan, mana bloklistni bosamiz. Qavs ichiga yozamiz. Salom. Qalay? Zo'rman. Va bo'ldi, mana 3 ta so'z yetadi. Buni oxirgacha qilib cho'zsak ham bo'ladi bemalol. Bu qavs ichida bir nechta so'zlarni birdaniga bloklasak bo'ladi elementlarni.
keyin salomlasha bermang deymiz. Salomlasha bermang qilamiz sababiga va bu yerga yana kiritib qo'yamiz jazo turini. Yana timute qilaylik. Timute 1 daqiqa. 1m mana to'lqin qavsi ichida bo'lish kerak. Yaxshi, endi kiritamiz. Ko'rib turganingizdek, test robotga 3ta bloklangan filtr sifatida qo'shilib turgan 3tasi mana. Salom, qalay zo'rmi? Birdaniga kiritib ko'rsin. Shunday qilib, vaqtni ancha tejasak bo'ladi. Endi buni ham tekshirib ko'ramiz narga kompyuter o'tib. Xo'p, qalay deyman. Shulardan biri masalan, mana. Xabarim o'chib ketdi va salomlashavermang degan sababi ko'rsatildi va meni yana 1 daqiqaga ta'xirlab qo'ydi yozishimni. Ajoyib, endi keyingisi. Keyingisi esa bizda noma'lum xabarlarni bloklash uchun yulduzchadan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, bitli qisqartmalarni yoqtirmasangiz, umuman xabarlarni yoqtirmasangiz, mana shu orqali bloklab qo'ysak bo'ladi. Bu deganda, bunda masalan qanday bo'ladi? Buni kering misol orqali ko'rib chiqamiz. Masalan, men mana bu yerga yozaman. Xo'p. t.me, ya'ni Telegram linkini yozaman va mana bunday qilib yulduzcha qilib qo'yaman. Bu yerda noma'lum qanday username bo'lsa ham, mana shunaqa t.me va hokazo boshlanadigan username bo'lsa, Telegram linki bo'lsa, avtomatik tarzda o'chirib tashlaydi bu narsa. Endi qarang, buni kiritib qo'yamiz. Xo'sh. Buni qalishga kiritsak yaxshi bo'ladi. Va bundan keyin ya'ni qo'shtirnoqcha kiritamiz bu narsani va bundan keyin reklama qilamiz sababiga. Reklama bo'ldi. Va yana 1 daqiqa belgilaymiz jazo vaqtini. T.mute qilamiz va 1 daqiqa qilamiz. Yaxshi kiritildi. Endi tekshirib ko'ramiz. Qarang, endi men bu yerda t.me deb yozib o'tirmayman-da. Ya'ni t.me deb yozib o'tirmasdan qandaydir username kiritaman. Masalan, xuddi t.me deb boshlanadigan username. Xo'sh, oxirgi ana ko'rib turganingizdek, o'chib ketdi. Bu yerda yulduzcha belgisi o'sha noma'lum username'ni o'chirib tashlaydi. Noma'lum username'ni belgilash uchun kerak bo'ladi. Ajoyib, ko'rdingizmi? Xo'sh. Bunga tushundingiz degan umiddaman. Bu mana bu bu yerdagi yuqori maslahatda ham ko'rsatib o'tgandik, aytib o'tilgandi ikkinchisida. Mana yulduzchadan yulduzcha belgisidan ham foydalanishingiz mumkin. Urulmanzlarni bloklashda bu juda ham qo'l keladi. Xo'p, bizda keyingi misolimiz esa so'roq belgisi. Bitli xayni ushlash uchun 3 belgidan keyin har qanday bitli xabarlarni to'xtating, lekin bitli abisi emas. Buning uchun so'roq belgisini so'roq tinish belgisidan foydalaning debdi. Xo'p, bu yerda rasm bilan misol ko'rsatib o'tilgan. Nafaqat bitli hay, t.me, http/tslar dan keyin so'roq belgisini ishlatsak bo'ladi. Undan tashqari so'roq belgisi nechta bo'lsa, shuncha narsani o'chirsa bo'ladi bu bilan. Masalan, buni ham keling sinab ko'ramiz. Bu yerga yozaman, blok his qilamiz. T.me qilaman. T.me dan keyin aytki 2ta yo'q, 3ta qilamiz. Birinchisiga keling. Masalan, 3ta so'roq qilamiz. Va bu sababni yana qaytarib yozib qo'yaman.
Yaxşı. Kırdık bana. Şimdi bunu yana sınav kuramız. Tekşir kuramız. Yana yazamız. Karan, şimdi biz soraqda 3'te belgi buluş gerekirken. Havalamızda. Eğer 3'te belgi imajına havalı bulsa bizde. Uçut başlaydı. Mesela abbası kıldım. 3'te soraq bulukenim için. Körüp durgan izledik. Yana uçup gitti haberim ve yana bir dakikaya bloklandı. Endi ne fakat 3'te bulsun. 3'te bulmasa 4'te bulmasa 5'te o hakkası bizde malum bulsa uşa kırtılırken bilgiler sonu uşançasını bloklaş için uşança yani soraq bilgisinden faydalanırsak bo'ladi. Bunu 4. rasmda ko'rsangiz bo'ladi deb qo'ygan. Mana 4. rasmni ko'rsatib o'taman bu yerda. Mana bu tarafida ko'rganingizdek bu yerda 5 ta so'roq kiritilgan. Mana salom deb yozilgan linkka va mana bu yerda ogohlantirish berilgan. Mana shu yerdan ham ko'rib olsangiz bo'ladi. Bu yerda mana 3 ta so'roqdan foydalangan shunchaki va mana bu yerda ABC kiritilgan, mana bu yerda ham yana ogohlantirish berilgan. Xo'p, keyingi misolimiz esa xo'p, fayllarni bloklash uchun ishlatiladi. Buning uchun esa fayldan keyin 2 nuqta qo'yamiz va yulduzcha kiritamiz va nuqtadan yulduzchadan keyin yana bitta nuqta kiritib, zip qilingan zip o'rniga esa boshqa bir nimani ham kirsak bo'ladi, fayl turini. Yaxshi, buni keling sinab ko'ramiz. Buning uchun mana shu misolni tekshirib ko'rish uchun shuni nusxalab olaman. Shuni nusxalab oldim. Va guruhga o'tamiz. Guruhga o'tganimizdan keyin kiritaman bu narsani, buyruqni. Zip bo'lib turibdi. Hozir bizda endi zip fayl bo'lmagani uchun PDF faylni bloklaymiz. Xo'sh. PDF faylini kiritamiz va bu yerda ham PDF qilib qo'yamiz. PDF mana. PDF fayllarni bu yerga bu yerdan ruxsat etilmaydi. Yaxshi. Endi buni yuboramiz. Ko'rib turganingizdek fayl turi, ya'ni PDF fayllarni yuborib bo'lmaydi endi guruhimizga. Va guruhga kiramiz. Xo'sh. Men bu yerdan endi fayl götürmem. Fayl götürmek için içi hatıraya kırıp kandidar PDF faylını tanılıp alışın gerek bu oladı. Mesela bana bu fayl bulsun. Hoş. Bitti fayl. Yubaramız bana. Fayl yubarıldı. Kurganizde 3 ırtlaşlandı. PDF fayl bulganı için bana. PDF fayl. Bana fayllarını bu yerde PDF fayllarını bu yerde ruhsat etilmeydi. Kurganizde ogohlantirish berildi. Yaxshi. Bu ogohlantirishni yana bekor qo'yman men. Keyingi misolimiz esa xo'sh, xuddi mana shunday emojilarni bloklash. Har qanday emoji yoki shunga tegishli stikerni bloklaydi. Xo'sh, buni ham sinab ko'ramiz, keling. Masalan, mana buni bosib ko'ray. Bizda mana bunaqa stiker chiqar ekan. Yaxshi. Xo'p. Shu va shunga tegishli stikerni bloklaydi. Buyruqdan keyin mana shu kiritamiz boyagi begini emojini o'rniga. Hozir mana shu bloklandi. Endi qarang. Endi qanday bo'ladi bu narsa? Men xuddi mana shuni kiritsam ogohlantirish olishim mumkin, mana ogohlantirish berdi yoki shuni shunga to'g'ri keladigan stiker yuborib ko'raman. Masalan, mana shu stiker. Xo'sh, bloklamadi nimagadir, ogohlantirish ham bermadi. Qiziq, berish kerak edi lekin. Ha, yana bunlab berdi, yaxshi. Xo'sh, qanday ekan demak, tekshirib ko'ramiz.
Bu yerda aytibdi ki emoji unga tegishli stikerlarni to'xtating debdi. Demak yoki faqat mana shunga ekan. Buni ham tekshirib ko'rsak bo'lar ekan. Alloh ham tashlanib bekor qilib turaman hozircha. Chunki hozir yana bir marta yuboradigan bo'lsam, xo'sh, meni bloklab qo'yadi umuman. Izlaymiz. Xo'sh, qayerda qoldim? Kerak payti chiqmaydi. Xo'sh. Mana ekan. Kirdik. Endi shunga oydini qanday topamiz endi? Nusxalab olaylik. Shuni o'zidan tashlab yuboramiz. Yaxshi. Bu yerda oxiriga qo'shilgan bo'lish kerak. Va qaysidirini kiritamiz. Mana ko'rganingizdek, faqat mana shu emojiga tegishli ekan bu narsa. Hozir sticker ham yuborib ko'rdim men. Ishonmasangiz, yana buni ko'rsataman. Mana bu yerdan oxirgi amallarga kiramiz. Mana ko'rganingizdek, mana shu emojiga tegishli sticker yuborilgan mana. O'chirib tashlangan va bu yerda ogohlantirish yuborilgan. Yaxshi, endi keyingisi bizda, keyingisi. Xo'p, sticker to'plamlarini bloklash uchun adblock buyrug'ida apply qilib, buyruqni kiritsak bo'ldi ekan. Demak, biz mana shu sticker to'plamini bloklamoqchi bo'lsak, unga javoban, ya'ni reply qilib, mana bunday qilib, mana shunday qilib, buyruqni kiritsak bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, mana bu yerda sticker pack, ya'ni sticker to'plami mana shu nomini ko'rsatyapti va shuni bloklanganligi aytilyapti. Yaxshi. Endi mana shu stickerni yuboradigan bo'lsak, bizga ogohlantirish berish kerak bo'ladi avtomatik bo'lganligi uchun bu yerda ogohlantirishmi? Xo'sh, mana va yana mana. Mana shu stickerdan bo'lganligi uchun ogohlantirish berdi. Masalan, umuman boshqa sticker bo'lsa, mana. Buni kiritib ko'ramiz. Bu boshqa sticker bo'lgani uchun, ya'ni boshqa sticker papkada bo'lgani uchun bunga ogohlantirish bermadi, o'chirib tashlamadi. Shunday qilib, siz sticker fayllarini, sticker papkalarini, umuman sticker to'plamlarini bloklasangiz bo'ladi. Va bizda keyingisi bu shundayki, ma'lum bir bloklangan so'z yoki belgini ishlatgan foydalanuvchilar xabarni o'chirishni to'xtatish, ya'ni hozir bizni xabarlarimiz o'chib ketyapti, ko'rib turganingizdek. Xo'sh. Endi o'sha narsani to'xtatsak bo'ladi. Buning uchun mana bu mana shuni nusxalab ko'rsatib beraman sizga. Mana nusxalab oldim. Va bu yerga kiraman, guruhga. Ogohlantirish topishimiz, mana. Va kiritamiz, mana. Test deyapti buyruqdan keyin. No deal deyapti, ya'ni o'chirishni bekor qilish. Mana yuqorida kiritgan barcha qora ro'yxatdagi so'zlarimni o'chirib tashlayotgan edi. Endi o'chirib tashlamaydi, ya'ni no deal qilingan. Va warn deyapti, ogohlantirish berish kerak deyapti. Keyin shuni endi biz warn emas, tmt 1 qilamiz, ya'ni 1 daqiqaga yozishni taxlaymiz. 1 qilamiz. Bo'ldi, 1m. Mana kiritildi test so'zi ham. Endi akkauntga yana o'tamiz va bu yerdan ko'rishimiz kerak bo'ladiki, test deb yozamiz. Mana ko'rib turganingizdek, xabarim o'chib ketmadi, test degan so'zim. Ya'ni bu yerdan no deal qilinganda o'chirishni bekor qilgandik. Bu yerda testlar haqida gaplashmayapmiz. Boshqa takrorlamang dedi. Mana ogohlantirish ham berildi va 1 daqiqaga blokladi ham. Yozishni taxlab qo'ydi. Xo'p, endi va bizda oxirgisi. Agar bizda o'sha ya'ni block list delete buyrug'i yoqilmagan bo'lsa, uni
har bitta alohida bloklash bloklamoqchi bo'lgan elementimizga qo'shib yozsak bo'ladi. Endi boyagisi 0 del bo'lgan bo'lsa, endi biz del bo'ladi. Xo'sh. Keling buni ham sinab ko'ramiz. Mana. Bundan avval esa yuqoridagini o'chirib qo'yamiz, ya'ni block list delete'ni o'chirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Xo'sh, buyrug'imiz qayerda qoldi? Listen. Xo'sh, buni tekshirib ko'rmagan ekanmiz, demak tekshirib ko'ramiz. Block list hozir buni o'chiramiz. Add so'zini va delete so'zini kiritamiz. Delete manha va on bu yoqadigan bo'lsak biz off kiritamiz, ya'ni o'chirish uchun. Mana qora ro'yxatdagilarni o'chirish o'chirilgan. Endi mana bunday qilib o'chmaydi, ya'ni qora ro'yxatdagi so'zlarni ishlatsak xabarlarimiz o'chib ketmaydi. Endi biz hozir ishlatib ko'rmoqchi bo'lgan misolimiz delete edi, no delete teskarisi edi. Yaxshi, shuni olamizda misolib olamiz no delni va bu yerga biz del qilamiz. Endi xabarlarimiz umumiy ma'noda o'chmaydi, lekin faqat mana shu test degan so'zimiz o'chib ketishi uchun bu yerga del deb yozib oldik. Endi buni yuboramiz va yana narga akkaunt ko'rib tekshirib ko'rsataman sizga. Test deb yozaman mana, yana ko'rib turganingizdek yana bir daqiqaga meni yozishni taxlab qo'ydi va xabarimni o'chirib tashladi endi. Lekin umumiy ma'noda bu narsa o'chmaydi. Buni ham hozir mana bir daqiqadan keyin tekshirib ko'rsatsam bo'ladi. Biroz kutib turamiz endi. Xo'p, ungacha shuni aytib o'tishim kerakki, videomiz juda ham cho'zilib ketyapti. Ya'ni yarim soatlik video bo'ldi bu. E'tibor bilan ko'rishingizni so'ragan bo'lardim. Savollar bo'lsa bemalol kommentariyada yozib qoldirsangiz bo'ladi. Kanalimiz foydali bo'layotgan bo'lsa, videolar foydali bo'layotgan bo'lsa, obuna bo'lib qo'yishingizni so'raymiz, chunki faqatgina shu yo'l orqali biz rivojlanishimiz mumkin bo'ladi. Bizni qo'llab-quvvatlasangiz juda ham xursand bo'lgan bo'lardim. Xo'p, endi kutamiz biroz. Ochildi. Bizda bloklanganlarda nima bor edi? Hey bor edi. Yaxshi, heyni kiritib ko'raman bu yerga yana. Mana hey xabari o'chib ketmadi, chunki bunga del so'zi kiritilmagandi. Mana tekshirib ko'rsatdim sizga ham. Xo'sh. Tak. Mana ko'rib turibsiz. Xo'sh, bu yerda hammasini ko'rib chiqdik. Yaxshi, agar video tushunarli bo'lgan bo'lsa xursandman. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa like bosib qo'llab-quvvatlab qo'ying. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.